Bahor kelishi bilan ko'pchilikka yetmasdan tugab qoladigan ko'ylagimizdan bu safar katta количество da olib keldik, ko'pchilikning so'rovlariga binoan. Endi bu ko'ylagimizdagi ortiqcha maqtov, gap so'z umuman kerak emas. Bilasizlar, yaxshi narsalarni klienti ham juda ko'p bo'ladi. Qaranglar, qanaqangi свободный ishlangan, rossiyam manga yoqdi. Qo'llari, bo'ylari uzungina opa singillarimiz, bu ko'ylaklarimiz sizlarga ham mos tushadi. Ko'rsanglar, qo'llari rezinkali modelda ishlangan, uzunligini ko'ryapsizlarmi? Hozirda bo'yim 1,78, o'zinglarni bo'ylarni hisobini olasizlar. Teglari qo'shiytek fasonda kenggina свободный ishlangan, matolari do'yin shtampel, kirishmaydi, g'ijim bo'lmaydi, badanni muzdek ushlab turadi, havo o'tkazadigan shunaqangi chiroyli ko'ylakimizni faqat bizadan topsanglar bo'ladi. Bularni ko'rsanglar, belmandoli variantida mana shunaqa однотонный lardan ham olib kelganmiz. Oldi qismlari juda chiroyli variantda bezatilgan, ko'ryapsizlar, yelka qismlari ham juda, o'zim sevdim bu ko'ylakni. И ranglari bilan ko'rsatib o'taman: бордовый, и mana bunaqa зеленый rangidan, bularni mana bunaqa choco расцветка sidan ham olib kelganmiz. Mana bu расцветка larni ham qaranglar, shunaqangi yengil, shunaqangi удобный, joy ham, yosh ham umuman tanlab o'tirmaydi. И bularni ko'rsanglar, горох li varianti, trendda umuman qolmaydigan, ko'pchilik sevib kiyadigan bu variantdan. И mana bunaqa тигровка sidan qaranglar, qanaqangi chiroyli расцветка larni olib kelganmiz. Egnimga kiyib olgan variantimdan ham albatta bor. Mana bu rangini ham ko'rsanglar bo'ladi, juda chiroyli turadi, rosa ham nafiskina ko'ylagimizda. Keyingi modelni ko'rsataman. Mana bu modeldan ham olib kelganmiz. O'zinglarga yoqqan skrinshot qilsanglar, zakaz berishda umuman qiynalmaysizlar. Mana bu egnimga kiyib olgan расцветка sidan ham bor, bu ham juda chiroyli turadi. Razmerlariga keladigan bo'lsak, 48 razmerdan boshlanadi 58 razmergacha, lekin razmerlari anchagina большемерка. Hozirda ma'lumot o'rnida eng kichkinasi 48 razmerni kiyib olganman, shu ham menga to'kilib turibdi. Narxlariga keladigan bo'lsak, 350 000 so'mdan, oddiylari bilan almashtirmaymiz. Bu ko'ylagimizni Shayxontohurdagi hamda Farhadskiydagi magazinlarimizdan bemalol xarid qilaverasizlar. Albatta, barcha viloyatlarga ham доставка xizmati mavjud. Magazinlarimizda ertalab 9dan kechki 10gacha har kuni ish faoliyatida. Zakazlar lokatsiya bo'yicha pastda raqam qoldirganmiz. Hammanglarni magazinda kutib qolamiz, kelaverasizlar. Assalomu alaykum.